Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. 3-8 gilam do'konini yana bir obzor qilishga qaror qildik. Ozod akam chaqirganmiz, har doimda o'zimizni og'aynimiz. Yangi tovarlarimiz kelgan. Aha. Targo Center orqa tomon Tog'i bozordan kirishda mana stenkadan o'tganingizda mana qator boshida 3-8 hammasini ichi to'la gilam. Bemalol kelaverasizlar, bir boshdan boshlaymiz. Xo'p. Hurmatli obunachilar, sizlar bilan ko'rishib qo'yaylik. Assalomu alaykum hammaga. Bilasizlar, men salom bermasam turavermayman. Hech bo'lmaganda bitta salom berish o'zi 3 tani taqirtib qo'yaveraman. Xo'p, bugun yana 8 gilamlar bazasiga keldik. Bu tarafda Jizzaxga, balkim Jizzaxdan bo'lmasangiz, bizni Jizzaxdan bo'lmasdan turib ko'radigan bo'lsangiz, hozir bu videomiz ham mebel kanalimiz bor, ham YouTube'da Moshina bozor kanalimiz bor. Ikkita kanalga qo'yiladi bu video. Kelasizlar, xudo xolasa akalar skidkani qilib berishadi. Skidka aniq bor. Men skidka bo'lmagan joyda skidka yo'q deb bor ekan deb allab chaqirmayman, bilasizlar. Bor narsani boricha chiqaraman. Rahmat shunchalik poddesh qilganlaringdan. Kanalga obuna bo'ling, laykchani bosing, kommentda fikrlarini yozib ketinglar. Ozroq kanalimizda ham auditoriyasi nima desam bo'ladi, effekti sal tushib qoldi. Like bosmaganingizga YouTube ham bizni rosa sinovga qo'yib, beyog'ini gummilatib bizni ezib suvimizni chiqarib yotibdi. Prosmotrlarni tushirib tashlab. Xo'p, qaranglar, biz gilamlarga keldik. Mana shunday holatda mana gilamlarimiz, o'zi kechagina tovarlari kelgan, mana shunday holatda hali taxlanmagan. O'zi gilamlar asli chiroyli qilib mana bunday taxlab qo'yilishi kerak. Bu akalardan olib qo'yibdi. Agar xo'jayin ko'rsa, qiladi. Xo'p, Timurxon, nima qilamiz? Xo'p, mana bu daroshkalarimiz Samarqand Yek firmasini. Evraziyaniki, ha? Yo'q, Yek firmasi. Evraziya u Jizzax, bu Samarqandniki. Samarqandniki. Samarqand Yek firmasi. Mana bu metrajda Samarqand Sak firmasiniki. Bemalol kelib, mana Yekniki bu ham, Samarqand Sakniki ham bor. Mana shu gilamlarning hammasi kvadrati 115 ming, 120 ming sotilgandi. Hozirgi kunda 99 ming so'mdan qildik va 6 oyga xohlasalar oldindan to'lov qilishsin, xohlasa to'lov qilishmasin, shunchaki bo'lib berishga beramiz. Bo'lib berishga oldindan to'lov yo'q. Yo'q. Ana sizga. Har doim hurmatli obunachilar, ko'ringlar. Timurxon, bemalol aytavering, boshqa yo'l bilan solishtirib ko'rsin. Bemalol. Luboy konkurentga luboyga javob. Agar ana u nima desam bo'ladi? Shunaqa challenge qilaman deganlarga, narx tushiraman deganlarga ular bilan ham turashaveramiz. Muammosi yo'q. Shunday. Ko'ringlar. Qayerda anasi bormi? Chegirmalar bormi? Chegirmasi bor-da, akam assalomu alaykum. Og'ani keldingizmi? Albatta. Nima ko'ryapsiz, xudo xolasa? Gilam. Gilam, qanaqa gilam? Nechiga necha bo'lsin? 3 ga 4. 3 ga 4. Xudo xolasa mana shu bola bor, bu bola bilan syomka qilyapti, qolgan shogirdlar qaraydi sizga. Agar xudo xolasa video tugaguncha ketib qolmasangiz, bilan intervyu qilamiz. Rozimisiz? Albatta. Charchayman. Beramiz, xudo xolasa, shogird bilan gaplashamiz. Ya qarang, pulni beramiz. Lekin bizda maqtanda bermaymiz, biz sizga pulni bermaymiz, amakijon. Ana bir xillar videoga bizda maqtasin deb pul beradi deb o'ylashar ekan. Xuddi sizga o'xshab. Lekin bizda unday emas. Realni naqd ko'ring, kelishtiramiz, xudo xolasa. Maylimi? Rahmat amaki. Rasvetkalarini bir-biridan chiroylisini olib qo'yibsiz. Haytikka ko'proq uyg'unlashgan. Hozir 2025 ga bilasiz. O'rtasi qandilli gilamlar o'zi savsem sotishda to'xtab qoldi. Hamma atachento, oddiy rangi ham haytik tushib ketaveradi. Mana bu ham haytik, mana bunaqa gullilar. Endi mana eski aboy nusxamizdan nisbatan odamlar olishi kamaytirishdi. Chunki metraj uyga borib perikosiga qarab kesib to'g'rilab beramiz. Chiroyli tushadi. 3 pulni qilib beramiz. Olib borib kesishi, tikishi, o'lchashi mutlaqo bepul. Xizmati bepul. Bepul, ha. Xo'p, obunachilarimiz, ko'ringlar, mana gilamlarni. Hozir to'g'risi mana shunaqadan olganman, o'zim uyimga qilib berganingizdan. O'zim uyimga mana shunaqasini metrajini olib ketganman, shularni o'zlari dastlabki qilib berishgan akalardi. O'zi ozroqgina gilam olyapman aka, dastlabki desam, ukajon, dastlabkasini bepulga qilib beramiz. Hurmatingiz bor deyishdi, rahmat dedim. Sizlarga ham xuddi shunday. Kelinglar, olinglar, tanlanglar, xohlang bo'lib to'lashga, xohlang naqd pulga farqi yo'q. Naqdni qolgan joylardan solishtirasizlar, keyin bularga kelasizlar, naqd ko'rasizlar. 99 mingdan atiga 115 ming, 120 ming sotilgan mana gilamlarni qaranglar metrini. Xo'p, endi qarang, yana bitta narsa aytaman, gapingizni bo'ldim. Agar mana shu kanalingizdan, Ozoddan ko'rib keldim desa, kattaroq ob'yem oladimi, kichikroq ob'yem oladimi, alohida bitta chiroyli qalin kачествоli joynamozimizdan men o'zim hadya qilaman. Joynamoz bepul. Bepul. Shunchaki. Voy, aka, Sizning gruppangizdan ham biznes, ham savob bo'libdi. Joynamozda o'qisalar, xudo xolasa savob ham sizlarga tegadi. Voy, ana sizlarga biznes. Biznesmenmisan, biznesmen. Xo'p, Timurxon, bir xillardan eshityapmiz, bozor ishlamayapti deyishyapti ekan. Bozor tashqari tarafdagi bozor akalarim. Bilsalaring, endi bular bilishadimi, bilishmaydimi, obunachimiz. Bozorda oldi tomonida podvalda 3-8 gilam do'konimiz bor-da. Tarixda arxiv ko'rishsa, videolarimiz ham bor. U endi yonib ketib qoldi, to'g'risi. Ko'pchilik ishlamay ketdi, bankrot bo'lib ketdi degan gaplar ham ko'p bo'ldi. Bozorda orqa tomonda mana bowlingga shunday kelishingizda, shunda svetofor bor, shunday kirganingizda, mana bozor, Tog'i bozor. 3-8 mana nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilishsin. Ishlayapmiz. Ijtimoiy tarmoqda YouTube'mi, Telegrammi, Instagrammi farqi yo'q.
Luboyda 3 ta 8 gilamlar qidiring, Jizzax 3 ta 8 gilamlar qidiring, akalar chiqib keladi. Mana shu bolaning ismi Timurxon, 20 turga yetdi, uxlab yotgan vaqtim telefon qilavering, ko'tarib gaplashishadi, xudo xolasa Shunday, akalar. shunday. Muammosi yo'q. Xudo xolasa narxlarni chiroyli qilib kelishtirib qilib berishadi, mana kastasini ham ko'rsangiz bo'ladi. Anasini ko'rsatayman Timurxon, bir xillar ana yuvgandan keyin buning sinib qoladi deganlarga Yo'q, yo'q, bitta mana. unaqa narsa yo'q. O'zim ko'rsataman akalar mana. Mana shunday buklab bemalol qayirib mana. Ko'rdingizmi? Mana shuncha bukladi mana. Ko'rdingizmi? Mana buklanganlar. Qo'yib yuborasiz, yana mana o'zida bo'lib turadi. Ko'rdingizmi? Bemalol yuvsangiz ham bo'ladi, xudo xolasa. Bu hali taxlab chiroyli qilinmagan xonamiz, chunki bu xonada tovar kelib ilamiz deganda mijozlar kelyapti, savdo qilyapmiz, yana uspid qilmay qolyapmiz to'g'rilashga. Iloji yo'q, syomka qilmasak bo'lmaydi. Mana bu xonamizni ham tayyorlaganmiz, bu yerga endi gotoviy gilamlarni qo'yishimiz kerak. Yana bir mashina tovar aytganmiz, bu o'zimizdan qolgan gilam. Yana bir eslatma. Mana shu gilamlarga 30% gacha chegirma qilib beramiz, xudo xolasa. YouTubedan kelishsa. 30% ga chegirma YouTubedan ko'rib kelishsa. Qaranglar. YouTube'da hozir bu videomizni aytganimizdek ikkita kanalga qo'yiladi. Bitta Jizzax mebellar degan kanalimiz bor, unga qo'yiladi. Unda 90 mingta odamimiz bor. Bitta Jizzax mashina bozor degan kanalga qo'yiladi. Ikkita kanalga qo'yiladi. Ikkalasidan bittasini nomini aytib keling, farqi yo'q, akalar chegirmani qilib berishadi, xudo xolasa. Narigi xonalarimizga o'tib bemalol. Timurxon, bu yerda nima razmer? Necha razmerlar bor? Xo'p, bu yerda 2,5 ga 3,5 dan eng kattasi 3,5 metrga 9 metrgacha bor. 3,5 metrga 9 metr. Uyni razmerining aloqasi yo'q, farqi yo'q. Agar Luboy razmer qilib bular beramiz. standartga to'g'ri kelmaydi-ku. Masalan, bir xillar uyi 330 bo'ladi, bu gilam 3,5. Agar ma'qul deysa, o'sha 3,5 degilamni ikki tomondan bir xil qilib kesib 330 qilib beramiz. Agar xohlashmasa, metrajdan chiroylikina qilib kesib tikib beramiz. Klientimiz tabi nimaga tortsa xohlaganlardan bor. Shunday. Voy, ana sizga akalar, gilamni konkret mana shunaqa bo'lib ketgan. Kelaverasizlar, xudo xolasa. 20 turga 7 akalar ishda bo'ladi, xudo xolasa. Tashqariga chiqamiz, qaranglar. Orqa tarafdan kirib kelganingda stenka bor. Kelasizlar hozir stenkaga qo'yinglar mashinalarning iltimoslardan, chunki gay akalarimiz yozishyapti, chizishyapti. Ichkari kirganingda stenka bor. Stenka 5000 so'm to'lovi bor. Kelib to'lovni qilasizlar. Qaranglar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta. Voy, 9 ta 3 ta 8 gilamlarda 9 ta xonasi. Bozorda salkam. Bittasi ofisga, o'shancha 8 ta, 3 ta 8 da, 3 ta 8 ta. Bozorda salkam 100% joyini egallasalar akalar, hamma joyini. Kelinglar. Xo'p, ana endi mana yana uchlarga kiramiz. Kelganlaringda o'zi 3 ta 8 gilamlar o'zi hammasi ko'rinib turadi. Kelaverasizlar, xo'p. Yana bitta xonamizga kiramiz, xudo xolasa. Bu yerda ham gotoviy gilamlar. Xo'p, bu yerda ham gotoviy gilamlar. Voy, bu ana Timurxon bozordagida, bu ana uyni zallaga solinadigan, ana sizga bittasini ochib ko'rsating endi. Samarqand sagdi gilamlar. Odamlarning ko'zini bir ko'rsataylik, bir. Mana. Voy, uni qaranglar gilamni. Kelib, ko'rib, bemalol sifatini tekshirib olishaversin. Sifatiga javob. Qaranglar mana, qalinligini mana bunday o'lchab ko'rsalaring bular. Mana qarang, barmoq tiqsiz, mana qarang, ichari kiribdi. Mana etiketkasini ko'rib, bemalol Etikasi mana Zilli firmasiga adashmanglar, Sagdiki bo'ladi. Sagdiki, Sag Zilli anundaqa. Yo'nalishi deymiz-ku, modeli. Mana sizga. Timurxon, mana shunaqa oqlab bo'yayotganingiz rosa moda edi bundaqalar. Hozir sal urfdan qoldi dedingiz. Bir xil odamlar biladi o'zi. Mazasini. Qalinidan, gatovisdan, standartga to'g'rilikkan qilib olib ketishadi. Tushunarli. Xo'p, shunda hozir Timurxon mana shu xonada hammasiga chegirma aytamiz bunga ham? Shunday, avvallari 300, 350, 320 qilib savdosi bilan qilingan. Hozirgi kunda 269 ming so'mdan kvadrat. 269 mingdan kvadrati. Kvadrat metrga hisoblanadi gilamlar, bilasizlar. Luboy joydan gilam ko'ring, keling, solishtiring. Akalar konkurentga javob beramiz uka, kelsin, Luboy joydan ko'rsin debdilar. Sifatiga ham hamma joyga javob berishadi. Gilamimiz har doimgidek akalar, ukalar, opalar, singillar bizni ko'radiganlar kvadrat metrga hisoblanadi. Bular endi sizlarga iloji boricha yavlota aytgisi keladi, chunki kvadrat metrga qilsa, siz kalkulyatorda hisoblaganicha bularni o'zi chiroyli qilib hisoblab berishadi. Xohlasangiz ko'zingiz oldida hisoblashadi. Bo'ladimi? O'zlari ko'rsatadimi? Chappa qarab hisoblamaymiz. Biz har doim aytamiz, mana kvadrat shuncha, masalan 3 metrga 5 metr, 15 kvadrat bo'ladi. Shu 15 kvadratni 269 mingdan shunday ko'paytirib, shunday ko'zga ko'rsatamiz. Endi qarangda, mana jivoyi, mana. Masalan 3 metrga 5 metr olishyapti. 269 ming so'mdan 4 million 35 ming bo'ladi. Shu pulni o'zini shunchaki 6 oyga bo'lib to'laydi. 672 ming so'mdan chiqadi. Oldindan xohlasa pul bersin, xohlasa pul bermas. Voy, hozir shunda yangi yilga misol uchun mana 4 million qancha tushdi dedingiz? 4 million 35 ming so'm. 4 million 35, 4 milliondan ziyodroq tushdi. Shuni kelib turib Timurxon uyimga olib borib bersam, dastlabki ham qilib berasizmi? Bir so'm pul bermaylar. Mana bu oy 18, 20 mi hozir? 21. 21. Bitta pasportlarni rasmga tushirib qolamiz. Pasport olib kirishadi. Pasport rasmga tushiramiz shunchaki. O'zlariniki bo'lishi shart. Oq qog'ozga gilam oldim, bo'lib beraman deb yozib beradilar. Mana 21 mi?
oktyabr hozir. Noyabrda 21dan to'lov qilish boshlanadi. Bir oy yana vaqt bor. Yana bir oy vaqt bor. Ha. Voy, ana sizlarga akalar, ukalar, opalar, singillar. Ey, bosvoringlar, yana bundan tashqari yana qayerda ko'rasizlar bunaqa skitkani? Skitkani bombasi. Kiringlar, rangidan yana bor, ha, Timurxon? Hammasidan bor. Mana, Rangini qarang, yana ko'rsataymi bitta gilam sizga? ko'rsataman. Imena mana shu gilam. Oching. Oq gilam kerak emas menga. Mana bunaqa gilam bo'lsin desa, mana bunaqa afshib tushgan gilamlarimiz ham Buni bor. qarang. Buni ham razmerlari bor. Voy, ranglarini qaranglar buni. Bu ham yektikimi bu ham? Bu ham Bu yektika. ham yektika. Turib shuni qarang bu gilamni. Bizda tovarlarimiz asosan Samarqand sagidiki yektika. Sifati, kачествосiga javob. Garantiya beramiz. Tushunarli. Ana bitta yuvilganda kirib ketib qoladi, boshqa degan narsa Bunaqa yo'q. narsalar yo'q. Yashing. Akalar, kiringlar, ko'ringlar. Ma'qul bo'lsa olasizlar. Yana nima ko'ryotsamiz, Timurxon? Xo'p, bu yerda mehmonxonaga ikkinchi toifali gilamlarimiz mana yarqroq polisterniy bo'ladi. Hozirgi zamonaviy eng zo'ridan. O'sha atechenta sifat o'sha tushganda uyga ikkita tomondan ikki xil ko'rinadigan. Yaltirashini qaranglar buni mana. Mana sizga. O'zlaring sho'ringlar, rosa ham mazza qilasizlar. Ko'k gilam kiymay qo'yuvdi, ko'k gilamdan olib keldik. Aha. Qizil gilam deyishuvdi, qizilidan ham keldi, hammasidan bor. Klientimiz tabiga qarab nima xohlashsa hozir hamma narsa bor. Ha, mana. Mana qarang. Mana, bitirishchalar. Voy, yaltirashini qarang buni. Ana- Endi to'g'risini aytsam, men endi bu gilamlarni ko'raverib ko'zim pishib ketgan akalar, endi lekin baribir ham hozir ham yangilik bu. Endi ana oldi kuz mana qish kelyapti-ku. Aha. Mana yoz eslab turuvchi Oo. palma gulliklar mana. Ana sizga. Mana. Bitta o'ynataymi bunday qilib Timurxon. Bitta buni rangini jilovlanishini ko'rsangiz. Polisterniy-da bular. Qaranglar, buni mana bunaqa o'ynatsa borki rangini jilovlanishini ko'rasiz, mana qaranglar. Ana. Ko'rdingizmi? Voy! Mazza emasmi? Qanday qilib yotib ol, ban akalar, nima dillaring? Xo'p, Timurxon, Bularni kvadrati kvadrati qancha? 220 ming so'mdan, hozirgi kunda 169 ming so'm. 220 mingdan, Sotilgan. aha, Hozir 169 ming, 170 ming so'm. 200, men 120 ming o'ylabman. O, akalar narxni oshirdimi, meni allabdi, bular ko'zimni shamg'alak qilib allayaptimi desam, 220 ming deyishgan ekan, men 120 ming eshitibman. Xo'p, 220 ming narsani akalar 160 mingdan. Shunda bu tarafdan 40 ming, o tarafdan 20 ming. Yana 60 ming skitka. Shunday. Ana sizga 60 ming skitka akalar. Voy, bizniki realniy narsa, aldash yo'q, bilasizlar, qolgan narsalarini. Timurxon, bular necha razmer bu yerda? Xo'p, bu yerda 2,5 metrlik bu maydalari bor. Bularni ham skidga qo'yganmiz. 80 dan 4 metrgacha bor. Ha, bu ana o'zimizni daroshkalarga, Ha, bular koridorlarga. shunday, spalnining yonlariga, oshxonaning yo'lagiga, Aha, domla bo'ladimi, hammasiga tushadi. tushaveradi. Xo'p, bu yerda qaranglar. Eng Uch. minimum 3 ikkita tomonda 3,5, ikkita to'rdagi 4 metrlik. Xolis mana bunaqa gullar ham bor ekan. Bular e'tibor qilinglar, bular 3D fason bo'ladi. Uchida. Cho'kma, bo'rtma bo'ladi. Bir xillar tekis bo'ladi. Masalan, mana bu gilamimiz Samarqand yekti etalon gilami. Bular mana tekis. Buni uzori yo'q. Mana buniki uzori bor. Kim qanaqa xohlasa, o'shani didiga, tabiga qarab hammasidan chiqadi. Muammosi yo'q. Voy, yashang. Keling. Hozir shunda metrajimizni eng kichkinasi necha razmer? 80. 80 santimetrdan u tarafi Tur. 4 metr, 5 metr farqi yo'q, ha? Yo, 4 metr bo'ladi. Ha, Eniga tur. maksimalniy, ha. Eniga eng kattasi tur bo'ladi. Ha, u tarafi uzunasi ketaveradi. Ha, shunday. Ana sizga. Mana bu xonamiz o'sha Samarqand yaktika bu yerda ham. Bu yerda ham 2,5 metr. Faqat bu 80lik yo'q buni. 2,5 metrlikdan 3 metr, 3,5 metr, 4 metr. Razmeriga qarab kesib tikib tashlab beraveramiz. Bo'ldi, tushunarli. Mana. Ko'ringlar. Gilamda kачествосiga, ishlov berilishiga 100% javob. Bularning o'zini zavodi yo'q, zavoddan keladi bularga. Bog' turimizdan chiqarmaymiz, biz ham zavoddan olib kelamiz. Bular kelamiz. zavoddan olib kelishadi, birinchi qo'l egalari. Ana. Ana va bir xillar aytishar ekan Timurxon, eshitdik orqadan. Endi gap so'zlar bo'ladi-ku baribir. Sifat yaxshi emas, skidkaga qo'yishadi. Yo'q, Unaqa deyishadi. Bo'yatganimizdek bularda stanok yo'q, hammasi sifat sertifikatidan o'tadi akalar. Zavoddan sifatini ko'rib, bittalab akalarim, ukalarim tekshirib chiqarishadi buni. Bular ham oladiganda klient yo'qotish xohlamaydi bular ham. Bular ham sifat yaxshisini olishadi har doimgidek. Qarang, bular birinchi etap melkiy sirishga deyiladi. Bularni pati pastroq bo'ladi, lekin unaqa yotib ketmaydi. Orqasi toza to'qima bo'ladi. Xohlagancha tekshirib olishaveradi. Endi bir xil aytadi, faqat arzon xona, masalan, videoga chaqirib kelgandan keyin faqat bitta xonani ko'rsatmaymiz. Xohlagan xonasini erkin ko'rsa, hammasini skidga qilib beramiz. Hammasida skidka bor. Hammasida bor. Bo'ldi, o'sha gap YouTubedan kelib, o'zimdan ko'rdim deysiz. Ana sizga. Kelinglar, mijozlarning oqimini ko'rsatib qo'yaylik. Shuncha klientlarimiz. O'zi boya kelganimizda ham klientlar keluvdi, endi ilojim yo'q. Ofisimiz mana keladi.
Bitta pasport rasmini tushiradi, yozdiradi. Bo'ldi. Xudo xolasa siz bo'lsangiz akalar xizmatda hamma. Shu yerda hamma. Aha. Endi o'zingizdan bildim boya dastavkalarga chiqadigan Shunday, joy shunday. bo'lib qoladi baribir. Dushanba, seshanba dam olish kuni siz bemalol kelaverasizlar. Aha. Farqi shunda dam olish kuni yo'q. Ha. Aha, tushunarli. Gulistonga ham dastavkamiz bor mana bugungi bitta. Ana sizga voy Temurxon o'zingiz ketasizmi? Ha, o'zim olib ketaman. Ana sizga. Kelavering. 10-kuni shunda zakaz qilib ketishga, 20-kuni zakaz qilib ketishganmi? Shunday. O'sha chislosi yozilgan, a? Ha. Ha, tushunarli. Xo'p, mana bu yerda endi bular premium xonamiz. Buni oldin ham ko'rsatgandik. Yana Aha, bir qimmat ko'rmaganlar xonamiz. uchun. Bu yerda ham o'sha 80 dan 2,5 gacha birinchi etap, mana daroshkali varianti. Keyin даже 2,5 dan ketib bu yerga metraj uyga kirib ketadi. Ha, tushunarli. Xo'p, buniki ham mana o'yma o'rtma qaranglar, men o'zim mana buni olib ketganman, qalinginasidan. Sizlarga ham mana shuni tavsiya qilaman, mazza qilib ishlatyapman o'zim ham uyda. Samarqand sagdiki, Samarqand yektika. Yektika. Bular cho'kma, bo'rtma bo'ladi gullari. Mana bu Samarqand sagdiki. Bir xil tekislikda patlari qalingina bo'ladi. Machalka patli bo'ladi. Vist ko'taradi даже. Ha, tushunarli. Qaranglar, bir gap aytay. Mana buni bilan mana buni solishda ushlab o'rsalang bilan. Mana buni sana yumshoqda mana bu lekin dag'al qattiq. Mana shuni olib qo'yganman lekin. Lekin mana rosa ham yumshoq. Endi hamma har xillar qarang. Ha. Bir xillar mana bunaqa ko'rinishda bo'lsin, ha? Pat yuqaroq, lekin ishlatilgan material mягкийroq. Mana shunaqa narsa xohlashadi. Bular poltarki, toping pollar qilingan joylarga bo'ladi. Ha. Mana bunaqa narsalar, Qalinlar, ha? ha, tagini sintifon qilishgan, beton qilishgan, hamma har xilda, masalan, rossiyskiy pol qilishgan bo'ladi. O'shanaqa narsalarga tavsiya qilamiz. Agar tagida polda isitish sistemasi bo'lgan odamlar mana bundan olsa ham bo'laveradi. Ha, endi Temurxon men o'sha vaqtda bundan olganimda bunaqalar yo'q edi. Ha, endi Bunaqasi yo'q edi, endi bunaqasi kelibdi. endi bitta narsani to'g'ri aytish kerak. Haftasiga yaxshigina tovar aylantiramiz. Bir oyda bir marta katta mashinada yuk kirib keladi. Bir oyda bir marta yangilanib ketadi. Masalan, siz mana bu gilamdan olib ketdingiz. Bir oydan keyin kelib shundan topib berasiz, topib berolmay qolishimiz mumkin. Shuning uchun vaqti-vaqtida bosish kerak, niyat Mana shu bor videoda ham ko'rgan gilam hozir mana shu gilamdan deb pauza qilib jo'natishgan, balkim sotilib ketib qolishi ham. Ha, iloji boricha. Yo, endi qarang, unda qo'rqitmaydi bizni. Hozir obunachilarimiz voy aka skidkaga qo'ydingiz, Yo, skidka ana shu videodan kelgan qachon ozoddan ko'rib keldim desa, ana shu 2025 oxirigacha ham qilib beraman. Luboy gilam bor. Bor. Luboy gilamdan qilib beramiz. Shunday. Yana 6 oyga bo'lib to'lashga ham imkon Shunday. bor o'zini pulini. Shunday. Mana sizga. Mazzami? Temur, bu yerda eng arzoni nech pul dedingiz, eng qimmati nech pul Eng dedingiz? qarang, Samarqand 850 dan boshlanadi. 269 mingdan bu yerda eng qimmati 650 ming. Mana bunaqa kачествоsi juda ham zo'r bo'lgan gelamiz. Mana bitta eng qimmatimiz shu hozir. Mana patini qalinligi, zichligini Ana sizga. ko'rib olishaveradi mana. Juda ham mayin to'qimali. Masjidga boradiganlar bilsa, mana shu masjidda ko'proq mana shunaqa sifatida gilamlar qo'yiladi, mana qarang. Sochini uzunligini o'zi mana yerda bir 2 santimetrda. Ana sizga. Zichlik darajasi ham juda katta. Bu premium, o'sha Premium aytganingizdek qimmat xona. Ana qarang, qalam bilan chizib qo'ygandek gilamlar. Voy, buni qarang. Bu ham o'shanaqa qalin-ku aka? Samarqand sagdiki bu ham. Qalinligini ko'ring. Aka, mana shu qalin gilam kvadrati 269 ming. 269 ming. Kvadrat. O, ana sizga. Qani akalar, necha metr desiz, mana rulonimiz bor, bemalol olaverasiz. Voy, bundan ulgurmadim masalan, yana keladi, muammosi yo'q. Faqat fasoni sal boshqaroq bo'lib kelishi mumkin. Chunki zavod bitta chiqarganda million kvadrat chiqarishadi, dilerlarga tarqatadi, keyin yana yangi fason ustida ishlashadi bular ham baribir. Shunday. Temurxon, boshidan boshlaymiz. Bitta dastavkamiz bor. Bor. Respublika bo'yicha ham qayergacha, Jizzaxdan Samarqandgacha ham qayergacha. Endi aytsam sizga kulgili bo'lishi mumkin. Surxondaryoga ham bular tashib keldi, Qashqadaryoga ham tashib keldi. Qashqadaryo, Surxondaryoga Qarshi Shahrisabzga ham tashib keldi bular. O'zbekiston bo'yicha. Endi mana Qoraqalpog'istongacha chiqarmasligimiz mumkin, pochtaga chiqarib beramiz, ja bo'lmasa. Lekin o'zimizda mana Vodiy, Voha, Toshkent farqi yo'q, chiqib ketaveradi. Farqi yo'q. Ho'y, bizni qayerdan ko'ryapsiz? Kommentga yozib keting. Endi ilojini qilsa Rossiyaga ham o'rta berardi akalar, Rossiyadan ko'rayotganlar imkonlari yo'q. Rossiyadan turib zakaz qilsalar farqi yo'q akalar qilib berishadi. Uylarga olib kirib beramiz, Rossiyadan aytishsa, masalan, ko'pchilik YouTube'da ko'rayotganlar, asosan sizning auditoriyangizda rossiyalik. Shunday, ha. Ko'rishsa, uyimni borib o'lcha deb uyni nomerini berasan, biz borib o'lchaymiz. Oyma-oy Rossiyadan pul tashab turishadi. Bo'ldi. Uyga ham og'irligi bitmaydi, uy to'lib qoladi. Uyga padarka. Shunday. 6 oygacha bo'lib to'lash bor, oldindan to'lov yo'q. Uyingizga dastavka uстановка, ya'ni olib borib uyingizga solib berish xizmatlari, tikib berish, o'lchash xizmatlari mutlaqo bepul. Shunday. Yana sizga qanaqa yordam kerak akalar, ko'ringlar. 3-8 gilamlar skidka qilishda davom etadi. Eng arzon gilamlari 99 ming so'mdan, eng qimmat premium, eng mana qalin olaman siz 269 ming so'mdan bo'ladi. Yana oyma-oy bo'lib to'lashga o'zini pulini bo'lib to'laysiz. Ustiga bir tiyin pul qo'yilmaydi.
Respublika deysizmi, xohlagan joyingizni aylanib ko'ring, o'rgilib ko'ring, narxini so'rab ko'ring. Bulardan arzon topsangiz, avvalo topolmaysizlar. Bular ham bekordan-bekorga skidka qilmaydi. Bular zavodda birinchi qo'l dealleri bo'ladi. Samarqand yekti birinchi Samarqand yekti birinchi qo'li. Nima qilamiz hozir? Videoni tugatamizmi endi? Kelishsin. Nima bor yana? Misol uchun Telegram bormi, Instagram bormi? Nima bor? Telegramda bor gruppamiz, Telegramda Instagramda gruppangiz bor. Aha, 3-8 gilam nasiya deb yozishsa yoki meni o'zimning shaxsiy raqamimni yozib qo'yamiz. Telegramdan yozsa biz gruppaga ulab qo'yamiz. Tomosha qilib, uyga qanaqa tushishlarni ko'rib, tomosha qilib, uyda o'tirgan holatda mana shu gilamdan olsak bo'lar ekan deb chaqirishsa, Telegram, Instagram, Instagramdan 3-8 gilam baza deb yozsa chiqadi. Qizil logotipli, 3-8. Telegramda ham, Instagramda ham, YouTube'ga endi o'zingiz qo'yib borasiz. YouTube'da hozircha buni aktiv emasmiz, endi Xudo xolasa. Bo'ldi. Akalar, ukalar, opalar, singillar, bosvaringlar. Yaqinda yangi yil yaqin qoldi. Yangi uyda yangi yilni kutaman deganlar bo'lsa, gilamni zo'rini, dodasini olaman deganlar 3-8 da adashmanglar. Kelaverasizlar 20 turga yetti akalar aloqada. Biz videoni tugatamiz. Kanalga obuna bo'lib, bitta like chana bo'lsanglar, ozoddan ko'rdim deb esalaring. O'sha gap bitta joynomoz xudo xolasa akani nomidan sizlarga podarka bo'ladi. Charchamaysizlar, kanalga obuna bo'lasizlar. Hurmatli mijozlar, hop bizda Samarqand Sak firmasini, Yek firmasini tafting palastlari ham bor. Bemalol kelishlari ham mumkin. Bu yerda hop kunlar savib qoldik bu endi. Oshxonalarga, spalni xonalarga ko'proq kirib o'tiradigan joylarga o'ylanmasdan, achinmasdan ishlatadigan narsa. Aha. Bu ana oyoq tagiga eng odam ko'p qatnaydigan, ko'p kiradigan joy oshxona, koridorlarga bo'lsa, zo'r bo'ladi. ana sizga mana orqasini qarang, bu sovuq issiqda ushlab turadi. Ushlab turadi, nisbatan ushlab turadi. Endi gilamga nisbatan joyida bu ham ushlagan. Tushunarli. Betonli joylarga vaqti zo'r chiqadi. Betonli joylarga mana shular zo'r chiqadi. Endi Men o'zim ham ikkita xonamga solib qo'yibman. Oshxonam bilan bolalarning xonasiga, detskiy xonamizga tagi beton solib qo'yibman. Zo'r, maza qilib ishlatishyapti. Maza qilib. Xo'p, Temurxon, bular razmer nechi bo'ladi? Xo'p, bu 4 metrli, 3 metrli, 3,5 metrli assortimentimiz bor. Mana bular prezenskiy deyiladi, qarang. Bularda gul bo'lmaydi. Tekis bo'ladi. Buni o'zlaring xonalarga ham solib qo'yibsizlar, oyoq tagiga. Ha, shu. Aha. O'sha. Uni ham boya e'tibor qilib qaradi mana. Akalar ham o'ziga chiroylisini, ya'ni yaxshisini solib qo'yishadi. Ha, oshxona boplari masalan, mana bular ham chiroyli chiqqan. Mana bular baniga kirib ketadigan yo'lakchalarga, oshxonachalarga vobshem zo'r chiqadi. Neobычный narsachalar. Detskiy xonaga ham bo'lib qoladi. Detskiy xonaga ham zo'r. Patlari ham yaxshi. Bunaqa yotib qoladigan pat ham bu yerda. Yosh bolalar narsa to'kib qo'ysa yoki boshlansa. Bitta flashli vanish bo'ldi. Yuvishlarni ham xudo xolasa o'rgatib qo'yasizlar. Qaranglar. Kelib bemalol so'rashlari mumkin. Bunaqasi bor, bunaqa fasoni bor, bunaqa fasoni bor. 3 ta, 1, 2, 3, 4, 5 tami? Har bitta qatorda 5 ta 10 xil. Bu tomonda. Bu tarafda 15 xil, 20 xil, 25 xil tovar. Shu yerda o'zida. Qanaqa kerak sizga yana? O'zida aka. Xo'p. Bu tomon ham qo'kitib, bu tomon ham bormi? Voy, uni qaranglar. Aytganimdek, bular bozorda hamma joyini egallashibdi-ku, ha? Mana, bundan mijozimizni olishgan, bolalar kiyis tayyorlayapti. 4 metrli, 3,5 metrli, mana. 4 metrli. Bu tarafda 3,5 metrli esa. 3 metrligi. Ana bu yerda 3 metr. Ha, mana bu tomonda 4 metrli yana. Endi mana bu tomonga o'tamiz. Endi qarang, e'tibor qiling. Mana bu tomonda Samarqand Sagdiki, bu tomonda Samarqand Yekdiki. Ikkalasining firmasini ataylab 2 xil qilgansizlar. Narxlari qanday? Ikkalasining farqi? Standart 1 xil 95 ming so'mdan. Standart 1 xil 95 ming. O'sha aytganda bu ham bo'lib berishga beriladi. Ha, bu boyagi gilamlar 99 mingdan. Bu 95 ming so'm razницasi bor. 4 ming so'm razницasi bor, lekin sifati ikkalasiniki ham zo'r. Shunday. Mana bunaqa chiroyli narsachalar ham bor. Bemalol kelib, ko'rib, tanlab, assortiment qilib qo'yibsiz. Xullas, har xil mijozlar kelishadi. Oq yo'qmi, ko'k yo'qmi? Kamali rang. Tablariga qarab xohlagan. Kamali rang, hamma rangdan bor. Tushunarli. Xo'p, adreslarni tushuntirib o'tamiz yana, akalar. Jizzax Orom bozori bo'ladi. Orom bozorida orqa tarafdan kirganlaringda 3-8 deb aytinglar. Shunday. Agar telefon qilasiz, boshqalarga 3-8 yopilib ketgan deyishgan bo'lib ketgan ekan. Dehqon bozoridan kirganda 11-qatorda oxiri qayerda deb to'g'ri kelishaversa, shunday ko'rishadi o'zi. Bunaqa katta pavilyonli gilam do'kon bizda faqat. Bo'ldi. Adreslarni ko'rsatdik, tushuntirdik, telefon nomerlari bor, akalarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'sha aytganimizdek 20 turga 7 akalar aloqada bo'lishadi. Ana, bolalar kesib, tayyorlaydi. Shuni ham ko'rsataylik bitta akalarni. Akalar, assalomu alaykum, xo'rmanglar. Mana, tikib berish xizmati ham, overloklari hammasi o'zida. Ana. Voy, shunda 2 marta tikyapsizmi hozir? Ana, chiroyli qilib o'zlariga yoqishmagan ekan, ikkinchi marta tikishyapti. Temurxon,
Bolalar ishi yaxshi-ku, ikkinchi marta ham tikib berishyapti. Shunday. Xo'sh, menimcha hamma joyda ko'rsatdik, aka. Ko'rsatilmagan joy qolmadimi? Bor bitta shunaqa joy. Aha. Bu tomonda mana Yevropalast edi, o'sha qolib ketdi. Keling, ko'rsating, yuring. Bularda hamma joyini bori shakllar ko'rsatib qo'yamiz. Mana. Aa, Mana bir rakursdan olsangiz polni ko'rinadi. Bo'ldi mana. Daroshkali versiyalar bu tomonda 2 metrgacha Aha. bo'lsa. Bu tomoni 3-3,5 tur. 3,5 tur. Zo'r narx aytaman-da. 20 metr kvadrati, 35 metr kvadrati. 20 mingga 35 ming. Shunday, mana bunaqa gulli. Endi gulli qilingani uchun Ha, to'g'ri narx qimmat. bu faqat sal boshqacharoq, yangi Aha. pressovka chiqqan, bu o'zimizning eski pressovka. Eskisi. Ana sizga, voy, boshqa yoqdan qimmatiga aldanib yurmanglar. 20 mingdan deysizmi? 20 mingdan, bunisi 35 ming so'mdan. Mana buni uyga ham koridorlarga solib qo'ysangiz ham anchagina chiroyli turadi uyingizni qimmat ko'rsatib. Bular necha santimetrlari? 82 gacha, 82 gacha. 3,5 tur. 3,5 mana tur metrgacha kelar. Eng minimum bu ham 80 santimetrdan tur metrgacha. Voy, Temurxon mana yangisidan kelibdi-ku. Ha. Voy, ana mebelda yangi shunaqa model chiqdi, ko'rdim endi. Bunaqasi chiqibdi. Detskiy xonaga ham tushib ekanlar. Mana sizga bolalarni xursand qilib qo'yasizlar akalar, xudo xolasa. Yerda yurgandan ko'ra anchagina zaxir ushlaydi. Yaxshi. Puli ham lekin anchagina yengil ekan lekin. 35 ming so'mdan hozir nima beryapti? Bitta joyda abid qilsangiz 70 ming so'm bo'ladi kamida. Kamida. O'shanga 2 kvadrat bolalarga berasiz, xudo xolasa. Shunday. Ana sizlarga. Akalar spalnining o'rtasiga ham tushadi-da birga. Bir hafta tayinli bir hafta unaqa sal tijab abid qilmasanglar, bitta bolalarning xonasiga bo'lib qolar ekanda. Zo'r. 3.8 gilamlari bozorda ko'rdingiz. Mana bu orqa taraf chiqib ketish bo'ladi, ana shu stankada shunday kirib kelganlaringda chap qo'lda 3.8 gilam baza. Mana shu 3.8 ni ko'rdilaringmi? Mana shu akani tasavvur qilib olasizlar. Temurxon, charchamang. Tugatamiz, xudo xolasa videoni. Salomat bo'linglar. Kelasizlar, telefon qilaverasizlar.